noodatiy shaklda ishlangan yostiqlari 10 ta bo'lgan komplektatsiyada. Divanimizni shunaqa nejni ishlangan klassik uslubida, lekin hichamidingizga tegmaydi. Sababi yuqori qismlarida hech qanaqa gul ishlatilmagan, skromniy bo'lgan modelimiz. Divanimiz kattaligidan bir vaqt o'zida e'tibor berasizlar, 4 kishini bag'riga sig'dira oladigan darajada katta. Oyoq qismlaridan tortib gullari hammasi tabiiy yog'ochdan ishlangan. Susalniy zolotalardan foydalanilgan bu yog'lari uchun modelimizning jurnalisi alohida bir mavzu tema. Jurnallaringizning oyoqlariga ahamiyat berasiz. Shunaqa chiroyli quyma gullar bilan qorishtirib ishlangan, ustilari oyna. Kreslasiga ahamiyat berasiz. Shunaqa juda ham chiroyli ishlangan, qulay bo'lgan, spinkalar yotiq qilib ishlangan, divandan tortib kreslasigacha. Yon qismlariga ham ahamiyat bersangiz, shunaqa chiroyli qilib jabralari bilan ishlangan modelimizning orqa qismlari ham hammasi juda chiroyli yog'ochlar bilan, oyoqlar bilan ishlangan. 4 tomoni fasad. Gullariga ahamiyat berasiz. Shunaqa akkuratni o'yilgan. 3D roverlarda yog'ochga ishlov berib o'yilgan. Modelimiz ikkita kreslo, jurnalniy stolik, 4 kishilik divan, ya'ni o'z bag'riga bir vaqtda 6 kishini sig'dira oladigan bu divanimizni siz uchun maxsus narxlarda qilib beramiz. Directda Royal so'zini qoldiring, siz uchun maxsus narxlar qoldiramiz. Arlida mebel bu boshqa daraja.